Ketdi. Bitta reklama qilib aytadi, olib qo'y video qarasini. Oldimi? Молодец, rahmat. Zo'r oldoshmiz. Shuni ham onasi quvonadi. Halol onasi. Halol, halol. Vaqt ketmaydi. Zo'r bo'ladi xudo xolasa. To'yga Nor tuya 200 ming so'm puldi. Panjobdan Zohid Chavg'an ayirdi. Ot Sheroboddan Atmon qassobni Messi degan Zohidga bir to'y bolalarga bir ikki oz gapirib ket. Avvalambor hammalaringizga assalomu alaykum. Mana shu bugungi to'yga kelib chopdik. Katta rahmat. Bizga birini bergan bo'lsa, mingini bersin shu bolalar. Bizdan ham ziyod palvon yigitlar bo'lsin. Rahmat chavg'an.